Assalomu alaykum azizlar. Men sizlarga bir ajoyib ajinalar va qora sharpalar nomli hikoya aytib beraman. Ajinalar va qora sharpalar borligi rost, chunki men o'zim bu narsalarga juda ko'p guvoh bo'lganman. Maktabimizdan uyimizga ketadigan yo'lda g'alati hodisalar ko'p uchrab turar edi. Maktabda o'qib yurgan paytlarim uyim maktabdan ancha uzoq bo'lgani uchun ayrim paytlar kech qolib uyga borardi. Kech qolgan kunlarim yo'lda bir joy bor edi, daryoni bo'yi. Shu joyga yetganimda ortimdan xuddi kimdir kelayotgandek qadam tovushlari eshitilar edi. Shoshib ortga qarasam hech kim yo'q. To'xtasangiz, qadam tovushi ham to'xtaydi. Qo'rqadigan odamlar kechasi bir o'zi yurgani qo'rqardi. O'sha joydan keyin so'rab bilsam, bu qadam tovushlar bir menga emas, hammaga eshitilar ekan. Hatto yosh keksa odamlar ham qadam tovushlari avvaldan eshitilishini ta'kidlashdi. Qizig'i shundaki, qadam tovushlari 200 metrgacha ortingizdan ergashadi va keyin yo'qolib eshitilmay qoladi. Bir paytlar bir odam bu joylarni shunday ta'riflagan ediki, odamlar o'zlaridan ketib qolgan. Bir paytlar Badradan shu joyda chiqarar edilar. Shu yo'lga qo'pol qilib aytganda peshob qilib ketaverishardi. Bu qadam tovushlari shu yerning ajinasiga tegishli. U shu yerga hojat chiqargan odamga ziyon yetkazadi.